Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi amaliy ko'nikmamiz mavzusi arterial qon bosimini o'lchash. Arterial qon bosimini o'lchashdan maqsad arterial bosimni to'g'ri aniqlab borish. Ko'rsatma vrach ko'rsatmasiga ko'ra qilinadi. Qancha ko'rsatmalar aniqlanmagan. Maxsus moslamalar bunga kerak bo'ladi. Tonometr, stetofendoskop, stul yoki kushetka. Yana shuni ta'kidlab o'tish kerakki, arterial qon bosimini o'lchashdan 30 daqiqa oldin bemor chekmasligi, kofein iste'mol qilmasligi, jismoniy zo'riqmasligi lozim. Biz albatta bu haqida bemordan so'raymiz, chekkanmi, kofein iste'mol qilganmi, jismoniy zo'riqqanmi yo'q degandan keyin albatta birinchi o'ng qo'ldan qo'l belak sohasi demak yurak sathida bo'lish kerak. Bemor to'g'ri o'tirgan holatda o'ng qo'ldan aniqlashni boshlaymiz. Spirometr manjotkasi bemor qo'lning yelka qismida mahkam qilib o'raladi. Manjotka razm qismi tirsak qismidan 2,5-3 cm baland bo'lishi kerak. Manjotka bilan bemorning orasiga bir barmoq kirib chiqishi kerak. Tirsak chuqurchasiga yelka arteriyasi topiladi va shu joyga fendoskop o'rnatiladi. Manjotkaga puls yo'qolguncha havo yuboriladi. Manjotkada bosim kamaytirilib, havo chiqariladi. Birinchi tonni paydo bo'lishi sistolik arterial bosimga to'g'ri keladi. Tonlarni yo'qolishi diastolik bosimga to'g'ri keladi. Arterial bosim 2-3 metrlik oraliq bilan 3 marta o'lchanadi va eng to'g'risi natija eng kami hisoblanadi. Birinchi bor agar bizlar pulsni nazoratida bosimni aniqlaganimizda 30 mm smobusni qo'shib o'lchan hisoblanadi. Fendoskop bilan demak o'lchanganda aytmoqchi fendoskop hech qayerga tegmasligi kerak. Albatta chap tarafdagi o'lchagandan keyin 2-chi qo'l ham qon bosimi o'lchanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.